Assalomu alaykum Ahmadjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Obunachilar, Xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida Tojiboy akamizni qo'ralariga yetib kelganmiz, hurmatli obunachilar. Bugun hafta kuniga chorshanba, 6-may 2026-yil. Tojiboy akam, Xudo xolasa bugunga qo'ylar narxini sindirib chiqarib beraman, Ahmadjon, zotli qo'ylar narxini вообще arzon qilib chiqarib beraman obunachilarimizga, deyaptilar. Hurmatli obunachilar, kanalimiz yangi. Kanalga obuna bo'lib, layk tursalar, Xudo xolasa qo'ylar narxini sindirib beraman, deyaptilar. Assalomu alaykum, Tojiboy aka. Assalomu alaykum, aka. Keling, tuzukmisiz? Keldim, ha, rahmat. Yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar. Bittadan Hoji aka. Like bosib qo'ysalar, narxi o'ta qulay bo'ladi. Hoji aka, bugunga qanaqalardan chiqadi? Bunda faqat hammasi zotga. Bugunga faqat zotga chiqadi. Ha, na zot. Xudo xolasa necha partiya qo'yimiz bor? 5-6 partiya qo'yimiz bor. 5-6 partiya qo'yimiz bor, deyaptilar, hurmatli obunachilar. Narxini ham sindirib chiqarib beraman, deyaptilar. Buni yosh oyligi qanaqa ekan, Tojiboy aka? Yosh oyligi mana 4 tish. Birinchi partiyamizga mana 4 tishidan, hurmatli obunachilar, rosa tobiga kelgan qo'chqor, sovutilgan mana. Olib borib o'zlaringni so'liqlaringga qo'shgani вообще zo'r bo'ladigan variant. Uni dumba разрез larini qaranglar mana. До конца разрез. Uni Kallalari yelka kengliklarini ham qaranglar, hurmatli obunachilar. Badani ham вообще zo'r, Xudo xohlasa. Bu kalla kattaligiga quloq kichkina ko'rinyapti ekanda, Tojiboy aka, bunda. Ha. Kasaklari ham вообще zo'r, hurmatli obunachilar, mana. Buni bo'yi necha ekan, Tojiboy aka? Mana, hurmatli obunachilar, buni bo'yi. Bo'yi mana o'zlaring ko'rib olinglar, 95, hurmatli obunachilar. 90 ga olish olsin, 90. 90 plyusga olar ekansizlar, hurmatli obunachilar, mana oyoq kengliklariga ham bir e'tibor berib ko'ring. Buni bo'ladigan qilib narxini aytib qo'yaylik, Toji aka, videoni ko'p cho'zish keragi yo'q. Bo'ldi, buni bo'ladigan narxi 12 million so'mga Samarqandgacha доставка sini qilib beradi. 12 million so'mga Samarqandgacha бесплатный доставка sini yetib boradi. Ha, 12 ta viloyatga bor, narxi kelishilgan holda. Hop, 12 ta viloyatga bor ekan, hurmatli obunachilar, undan yog'i kelishilgan holda, deyaptilar. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqarasizlar, hurmatli obunachilar, bo'lmasa biz ikkinchi partiyamizga o'tamiz. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham qo'chqorni haqiqiy go'zalidan chiqdi mana. Buni yosh oyligi qanaqa, Tojiboy aka? Buni mana yosh oyliklar. Shekka endi chiqdi mana jani. Endi ekitishga chiqibdi, hurmatli obunachilar, mana. Ekitishga chiqibdi mana. Oldini qaranglar, hurmatli obunachilar, qo'ydi oldini. To'shlari ham haqiqiy ot to'shiga o'xshagan, hurmatli obunachilar, mana. Qo'chqorda lekin dumba разрез lari ham haqiqiy до конца variantidan. Oyoq kengliklari ham haqiqiy zo'r, hurmatli obunachilar, mana. Yunglari olib qo'yilgan, yelka kengliklari ham o'ta katta, hurmatli obunachilar, mana yelkani qaranglar. Hoji aka, videoni ko'p cho'zish kerak yo'q-da. Bo'ladigan qilib narxini aytib qo'ya qoling buni. Buni narxini 11 million so'mga Samarqandgacha доставка sini qilib beramiz. Bo'yi nechi, Tojiboy aka, buni bo'yi? Buni Bo'yini ham o'lchab ketaylik, Tojiboy aka. bo'ylarini ko'rsatib ketaylik, mana bo'ylarini mana. Mana, hurmatli obunachilar, o'zlaring ko'rib olinglar mana yerdan balandligi. Narxini bo'ladigani nechi pul dedingiz, Tojiboy aka? Narxini bo'ladiganini 11 million so'mga Samarqandgacha доставка sini qilib beramiz. 11 million so'mga Samarqandgacha бесплатный доставка si bilan yetib boradi, ha? Telefon qilib o'zim olib qo'ylarimga qo'shaman degan obunachimiz uchun, Tojiboy aka, o'tib ham berasiz. Ozmochcha xayol qilib beraman mayli. Ana obunachilar, mana. Obunachilarimizga ozmochcha xayol qilib beraman. Xudo xolasa ekrandagi nomerlarga aloqa Telefon qilyapman desa 11 yarimga доставка qilib beraman. 10,5. Ha, 10 yarimga доставка qilib beraman. 10,5 million so'mga, mana, hurmatli obunachilar, 10,5 million so'mga Ahmadjon Uz kanalida telefon qilyapman desalaring, Samarqandgacha бесплатный доставка qilib olib borib berar ekanlar, hurmatli obunachilar. Lekin qo'chqorda ham haqiqiy otga o'xshaydigan variantlar ekan. Ekrandagi nomerlarda aloqada bo'lib olasizlar, hurmatli obunachilar, biz bo'lmasa 3 partiyamizga o'tamiz. Obunachilar, 3 partiyamizga ham qo'chqorni haqiqiy legendarlisidan chiqdi mana. Oh yuzidan olib boqaman degan hoji akalarimiz uchun вообще go'zal bo'ladigan variantidan. Bu qo'chqor garbonosiga bitta o'zlaring bahoni berib ketasizlar. Qo'chqor shu turishiga kanalga obuna bo'lib, layk tursalar, Toji akam qo'ydi narxini sindirib beradilar, Xudo xolasa. Qo'chqorni oyoq kengliklariga bir e'tibor berib ko'ring. Tog'a, Xudo xolasa siz uchun haqiqiy zo'rlardan chiqyapti. Shu kanalga obuna bo'lib qo'ysalar, Xudo xolasa qo'ylar narxini sindirib, zo'r qilib chiqarib beramiz, hurmatli obunachilar, mana. Hoji aka, bo'ladigani narxida-ta. Ha, buni Narxini ham sindirib berasiz. O'zi yosh oyligi qanaqa buni, Tojiboy aka? Yosh oyliklar mana qo'zi mana hali buni. Yosh oyligi hali qo'zi ekan, hurmatli obunachilar. Mana to'shini qaranglar, ot to'shiga o'xshaydi. Xudo xolasa qo'chqor haqiqiy zo'ri. O'zlaringda 20 ta 30 ta so'liq bo'lsa, Xudo xolasa olib borib qo'shsalaring вообще bolani ham zo'ridan beradi, hurmatli obunachilar. Bundan tushgan bolalar, Xudo xolasa, 1000 dollar, 1,5 ming dollar bo'ladi, Xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Bo'yini ham bir o'lchab ketaylik, Tojiboy aka. Mana, hurmatli obunachilar, bo'yi. Yerdan balandligi mana. 90 plyusda. 90 ga olishaveradi, Tojiboy 90 ga aka. olishaveradi. 90 ga olar ekansizlar, hurmatli obunachilar mana. Mana qo'chqor haqiqiy go'zal. Buni bo'ladigani narxida Tojiboy aka narxini ham o'zini sindirib chiqarib bering bitta. Buni Akmaljon narxini u bachkana qilib qo'ymaymiz uni. Uni Bo'ladigani. Narxini 10 million so'mga Samarqandgacha dostavkasini qilib beramiz. 10 million so'mga Samarqandgacha dostavkasi bilan yetib oladi. Ha, 10 million so'mga. Telefon qilib addi shu so'ragan odamga Tojiboy aka narxini o'tib ham berasiz yana. Ozmoz hayrini qilib beramiz. Hayrini qilib berasiz, xudo xohlasa mana. Hurmatli obunachilar, mana mana shu qo'chqorni 10 million so'mga xudo xohlasa o'zim olaman, qo'ylarimga qo'shaman deb telefon qilib yaxshilab so'rasalaring, xudo xohlasa kanal Ahmadjon o'z kanalidan telefon qilyapman desalaring o'tib ham beradilar, hurmatli obunachilar mana. Hayrini ham qilib beraman deyaptilar. Yo'masa biz keyingi partiyaga o'tamiz, hurmatli obunachilar, ketdik. Obunachilar, 4-partiyamizga ham qo'chqorni haqiqiy arashanni qorasidan, hurmatli obunachilar mana. Qorasidan olib boqaman degan obunachilarimiz uchun ideal bo'ladigan variantidan. Buni yungini ham qaranglar, yungi ham toza bo'ladi. Zotli qo'ydi, yungi toza bo'ladi, hurmatli obunachilar. Oyoqlari ham stakan tuyoq variantidan, hurmatli obunachilar. Qulog'i 20 20 mi Tojiboy aka qulog'i? Qulog'i 20 deyaptilar, hurmatli obunachilar mana. Yosh oyligi qanaqa buni? Buni yosh oyliklar bir eshakka endi chiqdi janivar mana. Ikki tishga endi chiqibdi, hurmatli obunachilar. Garbonosiga bir e'tibor berib qo'yinglar, garbonosiga, hurmatli obunachilar. Qo'chqorni lekin dumba razlasiga o'zlaring bitta layk silab qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Mana oyoq kiyimlari ham haqiqiy zo'r. Tojiboy aka buni bo'yi nechi ekan? Buni bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz. Mana hurmatli obunachilar yerdan balandligi. 90 ekan, hurmatli obunachilar. Mana. 85 plyus olish olsin. 85 plyusga olishar ekansizlar, olar ekansizlar, hurmatli obunachilar. Buni bo'ladigani narxida Tojiboy aka narxini ham o'zini sindirib chiqarib beraman dedingiz, sindirib beramchi bitta, ya'ni Buni narxini 9,5 million so'mga Samarqandgacha dostavkasi bizni bo'ynimizga. 9,5 million so'mga olaman degan obunachimiz telefon qilishadi Tojiboy aka deb turing. Ozmas hayrini ham qilib berasiz. Bo'ldi, ozmoz hayrini qilib beramiz. Hurmatli obunachilar mana 9,5 million so'mga hayrini ham qilib beramiz deyaptilar. Ekrandagi nomerlarga aloqada o'tirasizlar, xudo xohlasa qo'ylar narxini sindirib beryaptilar Tojiboy akamiz. Zotli qo'ylarni go'sht yo'nalishida boqiladigan qo'ylar narxida chiqarib beryaptilar. Kanalga obuna bo'lib, layk turasizlar. Hurmatli obunachilar, biz bo'lmasa keyingi partiyaga o'tamiz mana. Obunachilar, 5-partiyamizga ham qo'chqorni haqiqiy go'zalidan chiqdi mana. Qo'chqorni haqiqiy dumba razrezi go'zal. Dakansa razrezidan, hurmatli obunachilar, oyoqlari ham stakan tuyoq variantidan. Garbanoslari ham haqiqiy go'zal, hurmatli obunachilar. Yunga olib qo'yilgan variantidan. Jicha cholsiroq ekan, qo'lga turmayapti, hurmatli obunachilar. Toji aka, buni yosh oyliklari qanaqa? Yosh oyliklar eshakka endi chiqdi buni. Mana hurmatli obunachilar, ikki tishga chiqqan variantidan. Kasaklari ham haqiqiy zo'r, hurmatli obunachilar. To'shini qaranglar, to'shini otni to'shiga o'xshaydi, hurmatli obunachilar. Mana qo'chqorni qaranglar, haqiqiy go'zalidan. Bugunga 5 partiya qo'yimiz bor dedingiz, Toji aka. Bu oxirgi partiyamiz ekan-a? Buni bo'yini bitta o'lchaylik. Mana hurmatli obunachilar, yerdan balandligi 87 ekan. 87 ekan Toji aka buni bo'yi, hurmat. 85 ga olish oladi. Hurmatli obunachilar, 85 ga olar ekansiz, lekin qo'chqor haqiqiy dumba razrezi o'ziga yarasha kelishgan ekan bu. Razrezi qarang, hurmatli obunachilar. Dakansa razrezi u. Buni bo'ladigan narxidan, narxini sindirib bering o'zingiz bitta. Oxirgi Ahmadjon, pulini Oxirgi partiyamiz narxini sindirib berasiz, ha. Pulini 8 million so'mga Samarqandgacha hayri bor. Samarqandgacha dostavkasini qo'yaman 8 million so'mga. 8 million so'mga olaman degan obunachimiz telefon qiladi, Toji aka narxidan o'tib ham berasiz. Ozmoz hayrini ham qilib beramiz. Telefon qilishadi. Hurmatli obunachilar, 8 million so'mga Samarqandgacha bесплатный dostavkasi bor ekan. Olaman deb telefon qilsalaring, xudo xohlasa narxidan o'tib ham beraman deyapti, hurmatli obunachilar. Bu oxirgi partiyamiz edi. Xudo xohlasa qo'ylarning narxi sindi menimcha, hurmatli obunachilar. Kanalimiz yangi kanalga obuna bo'lib bizni kuzatmasalaring, xudo xohlasa bundan da qo'ylar narxi sinadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Toji aka, sog' bo'ling. Mayli, obunachilar bittadan like bosib tursanglar, bundan keyin xudo xohlasa zo'r zo'rlarni chiqarib berishga harakat qilamiz.